36 500 dollarga Chilonzor Mazulubek metroni yonidan ikki xonali, uchinchi etajga joylashgan bitta uyimiz chiqyapti. Joylashgan joyini tushuntirib o'tamiz. G'ofur G'ulom parki, ko'rishlaring mumkin, mana yonida Bunyodkor stadioni, bu yoqda esa Mazulubek metro joylashgan. Bu Mazulubek mosti, ozgina yurganimizda Chilonzor metro, bu yoqda esa ozgina yurganimizda Hamza metro. Mana shu дом ni yonidan 50 metr kirganimizda uyimiz joylashgan. Uyni ko'rsatamiz. Kirib kelish eshigimiz shunaqa kattagina прихожка si bor. Chap tomonda санузел imiz joylashgan, ko'rishlaring mumkin. O'ng tomonda спальня miz joylashgan, ko'rishlaring mumkin. Ha, bu yoqda esa zalimiz joylashgan, ko'rishlaring mumkin. Bu yoqda esa кухня miz joylashgan. To'liq ma'lumotni описание ga qo'yib qo'yamiz, telefon raqamlarimizni ham qo'yib qo'yganmiz. Aloqaga chiqinglar, bunaqa uylar tez sotilib ketadi.